Hozir akam ishda, men uyda video olib o'tiribman. Shu yerdan ham bilsanglar bo'ladi. Bittamiz layoqatsiz, kelajagi haqida qayg'urmaydigan, ikkinchimiz video olib o'tiribdi. Hazil. Xullas, men butun jahon ukalari nomidan mezon tashkillashtirishni so'rayman. Ya'ni bizni akalar ana shu mezon asosida tursin. Biz ham o'qiylik u mezonni nimalar asosidagini. Просто "Kecha tushimda nima ko'rganimni hozir aytib bera olmasang, seni o'ldirib beraman" deyishi bu insofdan emas. Ayniqsa bir joyda turganda, qocha olmaydigan положение da aytadi. Biz ham ma'lum bir miqdorda odammiz, to'g'risida. Ayamiz u uchun tug'maganda, просто ko'ryapti, bitta bolasi sal dovdirroq, тупой roq, mishiqni urganidan sezyapti. U bilan urush uchun bizni tug'ib qo'ymaydi, biz yoshimiz ham, kuchimiz ham yetmaydi. "Kel, senga опыт o'rgatib beraman. Soqolingdan пресс chiqadi, mana shuni o'rganib olsang" deydi. Kerak emas menga. Men gugurt cho'pidaqa bo'lib bo'lsam ham kerak emas hech qanaqa опыт. Вообще o'rganishni hojati yo'q. Eng maza qilganim, akamiz sinf rahbari ota-onalar majlisini men orqali aytib yuborardi ayamga, chunki o'zi aytib kelmasligini bilib. Ayami kelishini ko'rib maza qilaman. Maktabdan yugurib keladi-yu uyga aya, bilasizlarmi? Har holda nimadir topib kelganda, endi misol "Maktabingdagi Jeki Channi ko'rdim" demaydi.